Yani paralelogram bilan tanışamız. Paralelogram bu karama-karşı tomonlari paralel bo'lgan to'rt burchak. Paralelogramning asosiy xossalarini keltirib o'tamiz. Karama-karşı burchaklari teng. Mesela A burchak D burchakka teng. B burchak C burchakka teng. Bir tomonga yopishgan ikkita burchagi yig'indisi 180 gradusga teng. Mana bu yerda yani ikkita burchakni ko'rib turibsiz. A burchak ve B burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Yoki bo'lmasa A burchak bilan C burchakning yig'indisi ham 180 gradus. C qo'shuv D 180, D qo'shuv B u ham 180. Ya'ni bitta tomonga yopishgan ikkita burchak yig'indisi 180 gradusga teng bo'ladi. Perimetri. Paralelogramning perimetri 2A qo'shuv 2B'ga teng. Bu yerda A va B paralelogramning tomonlari. Paralelogramning qarama-qarshi tomonlari teng va paralel bo'ladi. Masalan, AB tomon CD tomonga teng va unga paralel. Yoki bo'lmasa, AC tomon BD tomonga teng va unga paralel bo'ladi. Endi diagonallari, diagonallarni o'tkazaylik. Paralelogramning diagonallarini. İkita diagonalini o'tkazishimiz mumkin. İkita diagonali bor. Yana ikita diagonalini ko'rib turibsiz. Agar bitta diagonalni o'tkazadigan bo'lsak, bu paralelogramni yuzalari teng bo'lgan ikkita uchburchakka ajratadi. Mana pastdagi uchburchakning yuzi tepadagi uchburchakning yuziga teng. Yoki bo'lmasa, ikkinchi diagonalni o'tkazadigan bo'lsak, u ham paralelogramni yuzalari teng bo'lgan ikkita uchburchakka ajratadi. Chapdagi uchburchak yuzi o'ngdagi uchburchakning yuziga teng. Paralelogramning diagonallari kesişiş noktasında teng 2'ye bölünmedi. Bana D1 diagonalini kesmelerini görüyor yapsız. Bana kesişken noktada teng 2'ye bölünüyor yaptı. Yani D2 kesişiş noktasında uham teng 2'ye bölünmedi. Yani paralelogram diagonalları kesişiş noktasında teng 2'ye bölünmedi. Yani paralelogramın balandiklerini görelim. Bu diagonallarını alıp duramız. S uchidan ikkita balandlik tushirishimiz mümkün. A tomoniga ve B tomoniga. Bittasini A tomonga tushirilgan balandlikni H1, B tomonga tushirilgan balandlikni H2 bilan belgilaylik. İkkita balandlik tushirishimiz mümkün. S nuqtadan. Yana paralelogramga doir asosiy formulalarni keltirib o'tamiz. Birinchisi, paralelogram diagonallari kvadratlari yig'indisi tomonlari kvadratlari yig'indisidan 2 marta katta. Birinchi formula. Paralelogramning yuzini quyidagi formulalar bilan topishimiz mumkin. Birinchisi, asosi bilan balandligini ko'paytmasi. Bu yerda a ko'paytiruv h1 yoki b ko'paytiruv h2 formula bilan topishimiz mumkin. Keyingi formula. S teng ab sinus alfa. İkkita tomoni va ular orasidagi burchak sinusi. Bu yerda alfa bu tomonlar paralelogramning ixtiyoriy burchagi bo'lishi mumkin. Va 3-chi formula S teng 1/2 D1 ko'paytiruv D2 sinus gamma. Bu yerda gamma diagonallar orasidagi burchak. Bu formulani ixtiyoriy 4 burchak uchun keltirganmiz, xususan paralelogram uchun ham o'rinli. Endi paralelogramni qanday tanib olsak bo'ladi? Ya'ni alomatlari bormi? Bor alomatlari. Birinchi alomatlari. Agar to'rt burchakning ikki tomoni teng va paralel bo'lsa, bu to'rt burchak paralelogram bo'ladi. Yuqorida biz paralelogramni qarama-qarshi tomonlari teng va paralel bo'ladi deb aytgan edik. Bu yerda shu tasdiqni teskarisini aytyapmiz. Ya'ni teng va paralel bo'lsa, ikkita tomoni u holda bu to'rt burchak paralelogram bo'ladi. Mana bu yerda bu chizmada tasvirlangan rasmdagi to'rt burchakda AB tomoni CD tomonga teng va paralel. Shuning uchun bu to'rt burchak paralelogram bo'ladi. Yoki bo'lmasam AC tomon BD tomonga paralel va teng. Demak, bu paralelogram bo'ladi. Endi paralelogramning ikkinchi alomatini keltiramiz.
Agar to'rtburchakning qarama-qarshi tomonlari teng bo'lsa, bu to'rtburchak parallelogram bo'ladi. Ya'ni chizmada, ya'ni rasmda ko'rib turibsiz. AB tomon CD tomonga teng, AG'ga teng ikkalasi ham AC tomon BD tomonga teng, har ikkalasi BG'ga teng. Qarama-qarshi tomonlari teng. Demek bu to'rtburchak parallelogram bo'ladi. Yani paralelogramın üçüncü alamatını görəmiz. Onun için bizge diagonallar gerek buladı. Diagonallarını ötküzəmiz. Eğer törbürçəkini diagonallara kesiş noktası da teng 2'ye bölünsə, bu törbürçək paralelogram buladı. Yukarıda biz paralelogramın diagonalları kesiş noktası da teng 2'ye bölünədi deyip etken edik. Bir de onu keski arası. Eğer teng 2'ye bölünsə, o halda bu törbürçək paralelogram buladı. Yani mana D1 teng 2'ye bölünse D2 ham teng 2'ye bölünse yani her ikkala diagonali kesiş noktası da teng 2'ye bölünse yani bunda törtburçak paralelogram bo'ladi. Endi romning alomatlari. Qachon parallelogram rom bo'ladi? Bu yerda ikkita alomatini keltirib o'tamiz. Agar parallelogramning diagonallari o'zaro perpendikulyar bo'lsa, u holda bu parallelogram rom bo'ladi. Mana parallelogramning diagonallari o'tkazilgan ve ular perpendiküler olsa, bu halde bu paralelogram rom bo'ladi. İkinci alomati, agar paralelogramning diagonali uning burchagini teng 2'ye bo'lsa, bu halde bu paralelogram rom bo'ladi. Mana bu diagonali, mana bu burchagini teng 2'ye bo'lyapti, bu halde bu paralelogram rom bo'ladi.